İşlemeyen deputat hiç kim uğruşmaydı mı? Halk uğruşmaydı mı? Demek ki ölüp, tırılıp, gülüşüp, birbiriyle bilen telaşıp deputat buluyorlar ki. Neye işlemeyipsiler? Neye halkı dağdını işlemeyipsiler? Bana koruşingiz mümkün bu yerdeki domlarını ahvalı cüde harap. Bir oda remontlu bu kev attı mı? Yok mu? Bana yol da mı? O zaman aslında benim hududum mas bu yer. Ne tamı var, ne başkası var. Bu ikinci sektör eken. Tamamen maktab koyu ona. Rahmet, şunçalı kıbırdı halkım baba. Uyumdan resi çay kurtardı. Kışı bile ben şükür atı tağara koyup çıkardım. Zaten bana kalsın uyumda su etkildi. Rahmet, bağlı iş gereğmez. Ballar bana oyun etken. Bu ne oyun dahi. Talabga javob bermaydi mana xarobada. Bolalar o'yingohi yo'q deyishgan, mana qilingan 2020 yil fasadlar beton. Bitta domni tozalab kelyapmanmi? Sen dedi buni kelib raisga yopishyapti. Sen nimaga dedi imini shu domni tozalattirasan dedi. Vijdonni ishlatish kerak, vijdonni. Siz 100 bo'tib portlagan-da? Hukumat tomonidan nima qilindi sizga? Menga uy-joy berishdi. Davay mikrofon tikrovamiz, oddiy komitetga gaplashaylik, bittaga bitta. Sizning uyingizni kimdir qurib berish kerak? Крыши делают, площадки построили. Оширо Мунира Падиганана. Ларки 537 тысяч сом фарзары бар. До моего дома еще тоже не дошло, но я жду. 250 миллион сом. Джама 600 миллион сом компенсация алалар толап берилди. Hammela o'zingizlarni anaqaylar. Kadastrimiz bor. Prezidentga qilingan. Yana kvartplata to'laymiz, nalog to'laymiz. Nimaga kvartplata to'lashimiz kerak? Mening uyim xususiy. Misol uchun uy sotsangiz, yer solig'ini to'laysiz. Kvartplata to'laymiz-ku. Yana musor, suv, pul, balobat, hammasini. Kanalizatsiya, kanalizatsiya addini to'laymiz. Yana nalog to'laymiz, kvartplata ham to'laymiz. Kvartplata nechta? 600 so'mdan kvadratiga kvartplata to'laymiz. Kvadrat metri 600 so'm. U kvartplatani hisobiga nima qilish kerak bular? Bu hisobiga o'sha mana uylar jamlar bor. Здравствуйте. Bu yillar mobaynida hozirgi kunda debitorskiy qarzi bu domni o'ziniki 15 million qancha, 16 millionga yaqin qarzdorlik bor. Bitta domni o'ziniki. Nimadan u qarz? Hozir kvartplata ham qarzi. Kvartplata ham qarzi. Bularda vaqti to'lanmagan. Bularda o'sha paytda nima bo'lgan? Haliga to'ldan yopilgan bo'lganmiz o'shaning. Qalga izor yopilgan bularniki. 34 million. Endi mana muddat keldi. 34 million. Men aytdim 4 million, 5 million pul ketgan unga. Qalga izorga. Men hisoblashim bo'ldi. Lekin qarzdorlik yopilmayapti. Kundan kunga ko'payapti qarzdorlik. Lekin yopilmayapti qarzdorlik. Xalq to'lagisi kelmayapti. Nimaga to'ldi? Kanalizatsiya yo'q edi. Xudoga shukr kanalizatsiya bo'ldi. To'g'ri. Suv yo'q edi, bo'ldi. Asfalt beton yo'q edi mana o'zlari guvoh. O'zlari bosh bo'ldi. Bo'ldi misol uchun mana shu kanalizatsiya ham ishlamay, to'g'rimi? To'g'ri. Asfalt ham o'z bosh qolib bo'lgan, betonda ham o'z. Takror men kelgan payt. Yo, bu yerda hozir menga qaranglarmi, nima muammo? Nima qilib berish kerak hukumat hozir sizlarga bu yerda? Mana mana shu avariya bo'lganda keluvdingiz-da. Ha, men kelganda keldim, chiqardim. Undan keyin ma'lumotlarni buzishdi, to'g'riladi. Yana bir nimalar qilishdi bu yerda. 4 oy bo'ldi shu. 4 oy afeldi bo'lgan. Mana hali bu shuyatdi. 4 oyda bu uyni bizgacha boshqa uy qursa bo'lardi. Bizda bunaqa bo'yapti. Qaysi uy? Mana uni buzdasa boshqa uy qursa bo'lardi. Buni nima buzib tashlashdi? Endi misol uchun. Misol uchun aytayapman. 4 oyda bitta uy bitirdi. Shunaqa. Bularni sababi shu yerdagi mana bog'dagan yetdim. Bizani oldi ko'cha yuz tomonimizda noqonuniy qurilmalar bir 20 yilmi, 25 yildan beri kelyotgan narsa. Bularda misol uchun mana o'zlari katta tualet, hojat bo'lmagan. Uyda sharoit bo'lmagan. Kanalizatsiya bo'lmagandan keyin hamma xohlagan joyga qurgan. Agar shu ketishda yana bir 3-4 yildan keyin bular уже tomga chiqib, sekin уже bo'lar. Degalar biz mana joyim qanaqa qilib. Lekin biz o'sha qolganimiz bitta domni orasida 42 to'lib bizdik. Qarg'amagan odam qolgani yo'q. Qarg'amagan. Lekin mana hozir o'shada chiqyapti. O'sha kun ustalarga ham osham qilib berishdi. Rahmatini ham eshityapti. Toza havo kiyapti. Oldin to'lib qog'ozini yoqardik, latta qiydi, bosha qiydi. Mana tushunmayotgiz, o'shanda sal bu yerda tiqilib qolganim shu bo'lib qoldi. Mana hozir o'tdik, mana ular ham guvoh, 45 so'm keldi. Bulardan 3ta dom orqaga ketib keldi bu fazatiga. Bu pulni loyihaga tushganmi hammasi ta'mir bo'yicha? 17 yil bo'ldi. Dasturda bor. Mahallaga tushgan 17 yil. Yo, bu savolda bu yerda remontli bo'lib kelyaptimi yo'qmi? Kelyapti, mana yo'ldor. 3ta domdan keldi. Usti bo'lib kelyapti, tashqarisi bor. Fasad. Tom mana uy ichini ham qilish kerak. Yo'q, qilish kerak emas, uy ichini o'zimiz qilamiz. Fasadini qilib kelyapmiz hozir. Xo'p, yana nimasini qilib bersak kerak? Tom. Tom podol fasad. Mana uni ham qilganmiz, hozir atablini ham bo'lmagan.
aka, atabdan ham qo'yapmiz. Bitta domga alohida bitgan. Bu oxirgacha qachongacha bitar ekan? Xudo xolasa sentyabrda oxiriga bitirib qolamiz buni. Sentyabr orti. 21-22 yilga dasturga kirgizgan. Yo'q, dasturda bor bu. Mana tom, qarang. Kim beradi? Ochib qo'ying. Tomni yarimigacha yopib qo'yganmiz mana bu yerga. Mana bu remonti bor, tepasiga ozgina g'ish terish kerak. Mana bitta tugagan. Nu, yopilgan uchun bu yog'lar ko'pidan ko'p, 20% ish qolgan ekan. Mana tepasiga 2 ta 3 ta g'ish. G'ish ko'tarib alay qilsak, bu tepasini yopamiz. Mana bu tom ham yopilgan, to'liq yopilgan mana bu. So'rashingiz mumkin. Turib, hozir Mən bunu keçə yapılmadı deyəndə. Tolu yapkanız mən. Tamam. Tomu tolu yapkansınızlar. Demək sentyabr oxurigəcə bu otların fasadları hamısı tomları bitədi. Şunaqamı? Yo, etapdan kiyabdı. Yo, toğam çötə kulumsırab yox deyətdi. İşab bulədə birinci məsələni toxtaylar yəni toxt. Toxtaylar mən Badirəyə. Sən aldın da toxt. Hop. Fakul nima degandi? Avariyadan keyin birinchi uy remont mashu uydan boshlandi degan. To'g'rimi? To'g'ri. 4 oy bo'lyapti. Hali boshlanyapti. Yo, mana bo'yapti-ku, tom bo'ldi. Ikkita xona bo'yapti. Ikkita xonani bitiraman, 4 oydan ikkita xonani bitiraman. Har bir panimayasiz, shalaqa yozuvchi ko'p bo'lar ekan da, tushunadingmi? Bitta domni tozalab kelyapmanmi? Sen dedi bunu kelib raisga yopishyapti. Sen nimaga dedi imin shuni domini tozalattirasan dedi. Bu janjalni qiyotdim, buni domiga olib borishim kerak 10 ta odamni. Biz o'zimiz domimizni o'zimiz tozalaymiz. Aka, men kelib turib shu domni orqasini ham mana oldin ham mana bugun ham tozalab ketdim. Hozir sizga rasmlarni ham ko'rsatib ketaman. Men kelib turib shu narsani aytib ketdim jitlarga. Men 10 ta odam tashiyman. Yordam beraman, kelinglar, sizlar ham chiqinglar dedim. Munirga ham aytdim o'sha kuni kelamaslar domlarga. Mana mana shu go'zalab ham necha marta guvoh. Mana hozir shu orqa tomonga qopdi, kuchuklari tashib ketdi, mushuklar tashib ketdi. Siz shu domda yashaysizmi, to'g'ri? Qaysi biri sizniki? O, tepa ikkinchi etajda. Suv o'tyaptimi, o'tmayaptimi? Hozir chiqmayapti. Hozir danimimda suv yo'q. Ertalab kechqurun bor. Ertalab kechqurun suv kelyapti. Motor fulchatsa bor. Mana atak suvdan kamchilik yo'q. Yo'q, yo'q, bor. Strokadan chiqqan musullar biz tozalaymiz-ku, strokadan chiqqan musullar bosibdi. Taqim o'tib ko'rdingizmi? Shuni egasi, olib qana qiz hozir orqaga o'tding? Men oldirdim. Bugun tozalab bo'lsa kerak. Bugun emas, amaki kelaman tozalattirib ketdim buni. Qaya qara. Go'zalab ham hech kim kelib oldin tozalab ketdim. 2 oydan beri amaki ketdim. Kecha Facebookda chiqdi, ko'ring o'sha musullarni olib ko'rsatdi, musullarni. Sal o'zlari. Ha, o'sha Facebook masalasida, Facebook masalasida mana bu yerda jabrlanganlar bor edi, eslasangiz. Ha, keling. Mana nima bo'ldi malika? Jabrlangan mana shu xonadan portlagan, uylari yo'q bo'lib ketgan. Keling malika, bu yerga keling. Voy, o'tdingiz. Assalomu alaykum. Sizni uyingiz bo'tib portlagan-da? Bu yerga hokimiyat tomonidan nima qilindi sizga? Menga uy-joy berishdi. Uy-joy berishdi. Va taks, sizni uyingizdan portlash chiqqanmi yoki tepasidagidanmi? Tepasidagidan chiqqani. Bu yerda yana qanaqadir jabrlangan qiz bor edi. Kimniki u? Opasi jabrlangan ko'zi. O'sha tepadagilarniki. Ularga yordam berildimi, berilmadimi? O'zlariga yo'q. Mana o'zlariga yo'q. Qancha berildi? U yo'q berildi, ke yo'q. Videoda kasal qizga yordam berilmadi degan. Berilmadi. Mana. Нашей школы. Я лично разговаривала с ней. Ей оказана бесконечно оказывалась помощь с операцией. Постоянно спрашивали, какая помощь нужна. Она прошла уже 3 операции с глазом, катаракта. Она мне недавно говорила, что ей опять предстоит чистить. Ей помогают все время хакими. Поэтому то, что говорят, это неправда, это ложь. Вот смотрите, хозы мам на канарсаде. Butni portlashigini sababi uyi o'zini egasi. Uyi o'zini egasi aybi bilan bo'lgan narsaga hokimiyat bulaga yana uy ham beryapti. Yordam ham beryapti yana. Lekin aslida o'sha narsa prosta borku, tog'a bitta narsada men boshida keldim, kelganimda masjidda nima bo'lgan bo'lsa hammasini chiqardim. Har bitta odamni gapirgan gapini chiqardim. O'shandan keyin bu yerdan boshlab kelish men o'zi aytishdi, bu yerdan boshlab kelinishini yo'li qilinishini aytishdi. Kecha ham mana ijtimoiy tarmoqda videoni men o'zim ko'rganim uchun bugun kelyapman-da. Nima ish narsa qilinmadimi? Endi har bitta domga kelib qilinsa, aprelda kelib nima deb. Ha. O'shanga 4 oy bo'ldi. 4 oy bo'ldi. Xo'p, ish narsa qilinmadi bundan keyin. Nima qilinyapti? Faqat shu bir tomoniga ishlab turib, shu tom yarim yopilsa bo'ldi. Mana bir tomoniga qilinsa bo'ldi. Qolgan hammasi bu yerga qilinib o'tdi. Ne bo'ldi? Ruin. Yo, o'zi, ha. Ayo, qarang endi bu davay mikrofon oddiy komnatada gaplashaylik. Bittaga bitta. Yo, nega hamma o'tdi? Mani uyimda, uyda hozir olib chiqib beraman. Qishloq qurilish loyiha degan institutdan keldi bu yerda ekspertlar. Men aytdim, mana shu yerda o'tirib so'radim. Bu uy endi yana necha ball yer qimmatlashgacha deydisa, biz unga vakolat bera olmaymiz deydi. Bu joyda siljigan uy. Agar egasi bo'lsa, oxirgi kvartirani borib ko'ring, devorlari yorilib yotibdi. Biz vakolat bera olmaymiz deydi.
Biz yüreğimiz takabık gibi yaşayıp. Neçi balga çiğdiydi? Kuruluşta 9-8 balga deyip garanti verip. Şimdi bir tane arz edeyim mi? Boyaki sizi misal izgede. Okey, benim özüm kıyınçiliği de, özüm mümkün, özüm kurtarıp kıyken bulamam de. Sizi uyuyuzu kimdir kuru verişkenim? Yok, ben kuru verişim diyetkenim yok. Yok, ne kadar verişkenim onda? Kimge ne kadar verişkenim? Bu neçi balga yerkınlığı bu çiğdiydi bu? Bu da yerçilerin ki bu mu? O şey bula etken bana kışlık kuruluş boyakhanı. Klosası, resmi tuttu. Bana kudu bula etken alsam, resmi tasılın yani. 8 balga çiğdemiydi de bir yaptı bula klosası. 8 balga çiğdemiydi? Kuruluşta, o kuruluşta birinci kuruluş. Kekir atlayacağım, mutlakası bir yaptı klosası boyunca. Anık faktı bulan, turgen. Bana 8 balga çiğdemiydi de yaptı. 8 balga Britanya'da rekomendatsiyasi bor ha. Yo, agar bo'tdi maqsad bo'tdi snusga tushirib, ko'chish bo'lsa, o'sha narsani aytish kerak-da, ochiq oydin. Yo, shu narsaga taqalayotgan bo'lsa, shu narsani aytib qo'yish kerak, osonroq ko'chadi-da ish. Aytaman, 2 oydan beri har birta domni odamlarni chaqirib yordam beringlar desiz, bo'tdi unaqa narsa yo'q, bittasi chiqib qoladi. Во избежание дальнейших деформаций жилого дома необходимо выполнить усиление стен по оси 1А, Б двухсторонним армированным сеткой. Шагом не более 200 на 200 по всей высоте усиления соединения между собой сквозь тело кладки. За образованием стержнями ТТТ шагом 500 на 500 с последующим нанесением защитного индукторного покрытия. Штукатурного покрытия. Машина кремет, а сетка торчит керветка. Мунькин на кей штукатурка кылыш керек. А будки хали едь кем ап. Мана штукатурканы кубоген ки бэр бутыр апы. Ич данам кубоген штукатурканы, бэр данам кубоген штукатурканы. Падлини еду отты, йони ки дыма ап. Как, мани гарей мамлага насы. Курулыштан кем? Курулыштан хозыр мен вазифасы бажаруучу. Сиз бажаруучусуз. Аке, бу нарсаны, мана мен бу хулоса боюнча qolganlarga bunaqa berilmagan, to'g'rimi qolgan domlarga? Yo'q, yo'q. Bitta mashinga. Qani edi? Ta'mirlash ilojisi bor, to'g'ri? Bor, albatta. Qilib berasizmi buni? Bu qilinyapti, hozir mana uni urib qo'ygan, bir sloy urdi. Hali set. Bu yoni. Bu yerda hozir yozilishi bo'yicha vdol deyapti. Armirovni setkalar bilan tortib, undan keyin shtukaturka qilish kerak deyapti. Ya'ni mustahkamlash kerak deyapti-da. Bitta shu agar qolganlardan tashqari bitta shu uy bo'ladigan bo'lsa, u menimcha katta mablag' ketmaydi, muammo emas. Chunki yana nima muammo? To'g'ri, mana muammoni konkretnisini ayting. Qaysi muammoni bo'ldi? Boshqa muammo yo'q. Можно мне тоже говорить? Да. Смотрите, я тоже жительница этого 67-го дома. 76-го года мы здесь живём. За это время только одни разговоры были всегда. Конечно, людей тоже надо понимать. Они после взрыва все перепуганные, в ожидании, скоро зима. Конечно, надо все правильно сделать. Потом я узнавала у строителей, у рабочих, почему торможение. Оказывается, они там должны его прихватить, что ли, чем-то, да. Каким-то материалом, потом дальше будут продолжаться работы. Да. Но если реально подойти, надо немножко справедливо тоже подойти. Ошибки делает, не делает только тот, кто не работает. Любой хаким сколько работает, да, сколько работы не было сделано, как сделал этот хаким за полгода. Посмотрите, правильно? Реально, смотрите, никогда не было, что вплотную занимались этим ремонтом. Крыши делают, площадки построили. И просто сказать, я говорю, и махаля раньше у нас вообще практически не работала. А сейчас они действительно реально работают. Но нельзя все время ставить подножку руководителям. Их тоже надо поддерживать. Чего ж без конца только тыркать, тыркать и ругать. Ну, люди, конечно, я тоже житель, я тоже хочу, чтобы все хорошо было здесь. Но справедливость тоже должна быть. Работы тоже правильно оценивать надо. Я будто, да. Асосий махсат, будто келишим за асосий махсат, что ты гляну, нема холо откан не билиш. Бар йогу шу, нема холо шу отты. Ким нема холо отты? Нема қилиш керек? Шан дангал-дангал, ремонт. Ремонт o'sha men aytgani bo'yicha ремонт bitsa bo'ldi-da, to'g'rimi tog'a? Bu narsani qilib berasizlar. Qilib beramiz. Bo'ldi. Qachon iltimos qilinadi shu odamdan? Hozir endi hozir qopa aytib o'tganlaridek, qarshi ikki taraflama chiqadi. Aynan Marayev Bahodir aka masalalari bo'yicha. Bahodir aka, bugungi kun holatiga sizda avgust oyini hisoblamaganda 212 ming so'm majburiy badal to'lovdan qarzingiz bor. Nimadan? Kommunal kvartplata. Kvartplata 19 million deyotgan boyaga aytilgan summani ichida avariyadan pul olinmasin deyapti. Qani qaysi qanaqalar aytilgan? Kim qanday narsa bo'yicha bu narsa bo'yicha? Kim mana narsa? Qaysi ro'y hujjat? Bunaqangiz bormi? Bor. Bering axir o'sha narsalarni. Necha qarzingiz? Demak, hozirgi agar sizda 45 mingmi, ularda bir oylik to'lov, salkam 5 oylik.
Mart oydan buyog'i to'lamagansiz. Marhamat, yerga qiling, borib ko'rsatingiz, xotlab bering. Ikkinchisi, o'sha kuni siz yoningizda turgan Oshira Muniropa deganlarni. Ularniki 537 ming so'm qarzlari bor. Shu mablag'lar yig'ilsa, boyaga aytgan narsangiz tezlashishiga hissa qo'shadimi? Nima deb o'ylaysiz? Siz to'xtang endi, gapga quloq soling. Ular men bilan do'g'ur qilmagan. Oldin men bilan do'g'ur qilsa, siz nima uchun talab qilyapsiz ulardan unda? Ya, nimaga men talab qilmayman? Men qonun bo'yicha sizni majburiyatingiz qilmayman. Platite деньги, тот пьёт шампанский дурсы. Bilasizmi? Siz to'lang, keyin zakaz qiling. Men bilan do'g'ur qilsin. Do'g'ur qilmagansizlar. Nimaga? Men asosan pul to'layman bularga. To'g'ri qilishga necha metrlik? Har bitta odam ishlayotgan joyida mana hokim ishlasa hokim yomon bo'ladi. Rais ishlasa rais bo'ladi. Mana shirkat ishlasa shirkat. Har bitta odam yomon dursalar kim ishlaydi bunaqada? Hozir har bitta odam mana bunaqa chaqirib turib, albatta yozib turib, hokim chiqaraversa. Mana 2 oydan beri mana shu yerda qatlayapman. Mana joningiz sog' bo'lsin. Mana shu bilib olgan oylik olsam, sizlar shu pulingizni bermaysizmi? Assalomu alaykum. Bu yetgani yo'q. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi shukrona yo'qda. Shu xonaga qolmayap. Ana joni sog'. Kesilada bor shu narsa. To'g'rimi? Xudoga minnatdor shukr. Shu yil mana bir hamma joyda. Shukrona yo'q ekan siz aytgandek, jo'ra aka butta. Yo'q ekan. 2 oydan beri. Ha, mayli. Men bu bular to'g'ani ham gaplarida jon bor. Men bu yerda portlash bo'lgan. Odamlar men bu yerda ko'pchilik uje qo'rqib qolgan. Endi bu stress degan narsa bor. Ey, ahvol mana bunaqa bo'lib yotgandan keyin baribir hech kimga yoqmaydi. Endi shu o'rinda baribir mana portlash bo'lgandan keyin bularga uy berildi, to'g'rimi? Sizlarga uy berildimi? Uy berildi. Kelib, mana bu yerda misol, bular ham eski joyi hukumat tarafidan odamlarni yonlab, to'g'rilab, mana bu yerda akkuratniy qilib bersa bo'ldi, bu yerda qiladigan narsa ham yo'q. Yo tomini yop, ustini boya etganli usulingni qilib ber bitta. Xulot tinchida bosh og'ri yo'qoldi. Mana rais bor, birinchi raisga chiqish kerak. Ana qurilishga chiqish kerak, mana shirkatga chiqish kerak, deputatga chiqish kerak, hokimga chiqish kerak, butun jahonga o'zlarini tanitirish kerak emasmi? Bu yerda ish to'xtab qolganiga nima sabab? Shart, sekundus turadi. Bayram munosabati. Bayram munosabati. Bayram o'tgandan keyin ishlar to'liq yakunlanadi. Programmada bor bu narsa. Davom etadi. Анна Николаевна, заслуженный учитель Узбекистана. Я Калмыкова Анна Николаевна. Пенсионерка, 73 года. Я думаю, тут вот у многих, наверное, больше всего личных проблем, да? Но кроме личных проблем, есть ведь у нас еще городские проблемы. Я смотрю, тут вообще много очень трудоспособных. И все чего-то просят всегда. Все что-то должен им хаким. Все им должен, он должен. А вы посмотрите, без хакима ничего тут не делали. Ничего не делали. Какую красоту сделали в Тайчебо. Вот сюда, если не дошли, вначале вот там начали. И красивые дома стали. И лужайки, и газоны есть. До всего очередь дойдет. Потом вы вот сидите дома, ничего, у вас дети взрослые не работают, вам помощь оказывают. Нет, вам помощь оказывают. И все вам мало, да? Главное, чтобы вот было где нам жить и в тепле, и это будет у нас. Хаким обещает, что будет отапливаться дома. Начинают там сначала, до меня тоже еще не дошло. До моего дома еще тоже не дошло, но я жду. Потому что человек работает. Он приходит возле этого бульдозера, возле рачка стоит, сам тоже. И вот Махалинский комитет, Шухрат, председатель, он с утра и до вечера возле рабочих этих. Как только, если их не будет, то ничего работы никакой не будет. Руководители все вот тут, они сидят в кабинете. Все действуют, стараются, чтобы лучше. Если вы вот видели, что 2 года назад Дивторский вот, в «Правде» вышла статья, вот я там тоже была, Людмила Даниловна была, фотографировались, но Равшан – город будущего, да? Мы верим в это, мы надеемся в это, мы ждем, у нас терпение все-таки есть. Будьте здоровы. Спасибо. Shu opamga savolim bor. Надо поддерживать. O'tgan safar keldilar, hokim. Sestra, можно? Hokim quloqiga lag'monni ilvordi, ketdi dedilar. Opa, men kelganimdan keyin hokim bilan gaplashganimdan keyin bu yerga kompensatsiya berishdi, uyini berdi, bolaga qarashdi, mamni tomini yopishdi, mana shu yoqqacha. Ja, bespalizdan odam emasman.
Я просто гапингзе ешіп тұрымман, не мәді өткен езі? Декабр ойын Дивиторскіге 2020-ге 18.974.000 қарыз алығы бар. Декабр ойындеге, январдан алдыңыз. Домды өзі 18.974.000. Қанчы іш қысы бадаге? Торым? Құлас, асаси мақсатты оке білдізді өнімен қылыш керейін. Орқасыны олдың білеге шында чөткей қылып, аны өші сесмитский қолатке жауап берәдіген қылып, тұғыла берселі бөлді, гәп сөз йоқ. Hiç kimde hiç kanaka problemi yok mu başka? Yok kimdir o bu gapı var mı başka yani? Gelin. Yürüyemezsin şu dumlar arkası gibi obada bir kurun şutları. Obadan da kıyan işlerini kursa diyemez. Kılıç yaptı bunu. Mahmut lan hem sekin sürdürüp toğula veriş gerek. Ha? Makalar aysın aydılar. Tamamen maktab koyu ona. Rahmet şunçalık kıbeti halkın baba. Uyumdan resi çay kurtardı. Kışı bile ben şokolata ozluğu togara koyup çıkardım. Zaten bana kalsın uyumda su ot gidi. Rahmet, nalış gereğmez. Sıra hazır kurulmuyor. Sekin sekin. Bütün doğumu boşluğunuz, sekinci doğumu suyu yürüp geladı. Topalam can canını. Mana mashinalar xotinlarini chaqiribam, necha marta tushuntiryapman. Olib tashlaring, domni u tomonni bilan bu tomonni ko'rib tursin deb. Yuring, mana mana bu tomonda musorlar. Men portlashda endi aybi bor deb aytilayotgan odam masalasida tergov harakatlari olib borilyapti. Jinoiy ish bo'yicha hozir viloyat ichki ishlar boshqarmasidan nazoratga olinadi. Bo'yicha batafsil ma'lumotni o'zimiz ichki ishlar bo'limi xodimlari beradi. Bu yerdagi o'sha imini portlash sodir bo'lgan xonadonga ham yordam berildimi? Yo'q, hali. Tergov harakatlari yakunlangandan keyin jarayonga aloqador bo'lgan tarafga huquqiy baho berilgandan keyin yordam beriladi. Hozir ularning oilasi qayerda yashayapti? Adasını uyudu. Adasını uyudu. Oğlunu uyudu. Ana kaynadası kelin uzunu uyudu. Bu işte ne işte? Ne işte aile gibi pul verildi bu? İşte aile gibi pul verildi. Bunu kararlarını hani kursa açmam mümkün. Demek, Nurhoşan Şakal Hakkımın 2021 19. Mayıdaki 152 F sonlu karar farma işi bulan. To'rtta xonadon bo'lgan bo'lsa, shunda uchtasiga Shoshqot ko'chasi 67-chi uy birinchi xonadon egasi Fora Mudiyarovaga 175 million so'm. Obod turmush MFY Shoshqot ko'chasi 67-chi uy ikkinchi xonadon egasi bo'lgan YXga 175 million so'm. O'sha farzandi halok bo'lgan oila bor, yana bitta oilamiz bor edi. Ular 67-chi uy 4-chi xonadon egasi bo'lgan Fora Hakiyevaga 250 million so'm. Jami 600 million so'm kompensatsiya mablag'lari to'lab berildi. Bundan tashqari İşte boyagi yordam masalasi bo'yicha ko'zlari jarohat olgan qizimizga yordam berish uchun 14-iyul 2021-yilda kengash qarori bilan xalq deputatlari shahar kengashining qarori bilan 2 million so'm yana moddiy yordam ularning operatsiyalariga yordam sifatida to'lab berildi. Yaxshi. Obod turmush mahallasida turibmiz. Hozir kirib olish qismida mana shu asosiy ikkita mahallani ajratadigan yo'l bo'yida turibmiz. Obod turmush mahallasi bo'yicha jami 42 ta ko'p qavatli uy joylar bor, hatto 600 ta xonadon bor. Mana bu ko'rinib turgan uylar holati bu yilgi, demak, mahalliy byudjetdan 2 milliard mablag' ajratilishi evaziga dastur tuzilgan. Dastur bo'yicha tenderlar o'tkazilgan, pudrash tashkilotlari aniqlangan. Bu yerda hozir mana shu ko'rib turgan maydonimiz, bundan arzimas bir 3-4 oy oldin 472 ta 452 ta noqonuniy qurilmalar bilan to'lib ketgan bo'lgandi. Ularning hammasi noqonuniy qurilmalar buzildi. 1 milliard so'm hozirgi kunda ajratilib, 1 milliard so'm evaziga qilinayotgan, hozirgi ko'rib turganingiz hammasi qilinayotgan ishlar bular. Ikkinchi 1 milliard so'mimiz kuni kecha ajratildi. Hozirgi biz o'sha fuqarolar murojaat qilgan joydagisiga ham mana bayram o'tgandan keyin, bayram munosabati bilan ishlarimiz biroz to'xtab qoldi, bayram o'tgandan keyin ishlarimiz davom ettiriladi. Katyol suv. Mana sizga qilingan ishlardan bittasi issiqlik katyol tizimini ko'rishingizni iltimos qilardim. Mana hozirgi kunda mana hokimovani tashrif bilan Lamborghini degan anaqa katyolda Euro katyolga qo'yilgan ham ekonomistning ham xalqqa anaqasi istiqligini o'ylagan foydali tomonlari juda nihoyatda foydali anaqalari bor. Bu katyol qo'yilgan sabab 18 ta xonadonga bitta katyol qo'yilgan.
bir oyda mas suv gaz yoqilganda 1200 kub yoqiladi. 18 ta xonadonga bo'lganimizda ekonom tomoni 50 mingdan foraga pul aylanyapti. Shu yerda gazi va mana shu hududlarimizni mana obodonlash ishlarini olib bordik. Bitta mana shu hududda o'zi 40 ta noqonuniy qurilmalar, hojatxona, boshqa qurilmalar bor edi. Undan tashqari mana uylarni oldi qismi fasad qismlari qilindi. Ta'mirdan chiqardi, mana bolalar o'yingohi ta'mirdan chiqarildi, qo'yildi, mana varp yog'imizda mana kraskalar hamma fasad qismlarini qildik va bolalar anaqa kattalar o'ynaydigan workoutlar qo'yildi. Sog'lom hayot anaqa tarzda ishlar olib borilyapti. Hozirgi kunda 20 tadan oshiq domimiz oldi fasad qismlari ta'mirdan chiqildi. İşler devam etiyordu. Hazır günde şu bayram sebebiyle bir iki günde sadece işlerimiz ortak duruştu oldu. Yani her bitti doğumuz gibi koyulken bollar mayınlanacağız, var kavur. Her bitti doğumda aldılar, çim bile yok kızdık. Aldım betleri de fakat nokonlu kurulmalı tuvaletler, banyeler kurulmalı. Bunlar alıp taşlardı, bana onları kalatik eltirdi. Bana şimdi azı beton, hani bardurlar koyuyor biz. İş. Hal tohta geliyor ama yiğitler işli yaptı. Bugün günde abattırmıştı 42 de donbolla da gelmezse şundan 22 tersi bir şey fasad kısmı tamirlendi. Bir kogenin fasad işleri tamirleş devam ediyor. Oldu. Anlaştırdık. Bana kur, eski kur, yenge tanıştırmayın. Kur anlaştırdık, hazır günde ilerge ulaş işleri böyleydi. Bana yengeleri tat geldi. İlk üç günde yakınlıydı. Ben bu domdan kim? Bayağı bir bargancı ayımız. İki de. İki de dom. Ya da iki de, nerede tam oldu? İki de. Son. Nari qilgan bo'lganman faqat. Nari. Bir chekidan qilib kelinyapti. Faqat bizni o'tda ko'p qolib ketganimiz sababi noqonuniy qurilmalar ko'p edi. Bizda degan narsalarimiz ko'p edi to'g'ri. Men hozir Obod turmush mahallasida 40 ta 2 qavatli uylar joylashgan bo'lsa, shulardan mana oldida mana bunda tualetlar, boshqa narsalar bo'ladi. Mana hozirgi kunda mana ko'rsatdi yangi qurilma suvlarni ta'mirlash ishlari olib boryapti. Kanalizasiya quvurlari 100% o'tilgan, 100% ishlayapti. Biz xalqimiz shunga ulanib, mana shunday sharoitga yarashib o'zlari bir mehr bilan tozalab, uyini oldini bir sharoit qilish kerak. Mana hokimiyat tomonidan, sektor tomonidan shuncha ishlar amalga oshirilyapti. Quvurlar hammasi yangilanyapti. Nasos yangi boshqatdan yangi qo'yildi. Mana hozir o'sha tomonga qarab ketyapmiz. Mana o'sha domga 2 ta dom qoldi. Xudo xolasa bayramdan keyin 67-yil ko'p qavatli uyni oldik deb boramiz. Mana yuring o'sha tomonga ko'ramiz. Mana hozirgi qolgan kunga kelgan domimiz 45-chi domga. Mana domdan keyin mana bu dom qolyapti. Uni 2-chi domdan keyin 67-chi dom qolyapti. Endi hozir bayram anaqasi bilan ustalarimiz oilasiga, yaqinlariga ko'rgani kelishdi. Bayramona kayfiyatda xonadonda o'tkizgani kelishdi. Xudo xolasa bayramdan keyin ish boshlanadi. Yo, uzoq bilan 10 kunda o'sha domga yetib boramiz xudo xolasa. Boshdan ko'rib kelindi. Mana kechaga bir ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan har xil noto'g'ri gaplar to'g'risida mana ma'lumotni to'g'ri o'zlari ko'rib, o'zlari syomka bilan kelishdi. Kechagi ma'lumotlarga ko'ra 67-chi portlagan uyda oldida bolalar o'yingohi yo'q deyishgan, mana qilingan 2020 yil fasadlar beton hamma qilingan, mana tom qilingan. Faqat mana 67-chi domda tomi qilindi. 90-85% ish bajarildi. Xudo xolasa bir bayramdan keyin 10 kunlardan keyin tushamiz. Fasadlari xudo istiqlik manbaylar qo'yiladi. Lekin yolg'on axborot berishga ko'ra o'zingizlar ko'ringlar, o'zingizlar baho beringlar. Mana o'yingohi ham bor. 67 ning orqasida ham bolalar o'ynagan o'yingoh bor. Lekin kecha tarqatishyapti, o'yingoh yo'q. Hamma yo'q musur. Viloyat markazi anaqasi deb noto'g'ri informatsiya berishyapti.